yetib ketdi. Dadasi, menimcha men yetib keldim o. Xotin, sen davno yetib kelgansan. Prosta tan olmayapsan. Bu safar rostdan shu kechki payt soat 7:30lar salqin tushganda tayyorgarligingizni ko'ravering. Har kuni erta bilan o'ylaman deydi. Abitaga bozorga chiqib ketadi, savdoga. Menga qara. Nimaga 7:30, 6 yoki 8 emas? Ha, 6:30larda tovari puli keladi-da, kassa qilishim kerak. O'ylaman deydi, kassani o'ylaydi. Nafscha. Menga qara. Hali seni gaplaring bor edi, gaplaring pulni olmagansan. Balkim yashashni o'ylab ko'rarsan. Rostdan ham gapimni puli bor-ku. Telefonim bering-da. Ha, yashashga umid paydo bo'ldi, ha? Pul desa yashaydi, bu yashaydi. Alyo, nappa? Sirrochna gapimizni pulini bergin. 7gacha. Ha, bitta joyga ketadigan bo'lib qoldim. Bechara nappa. Unga ham kun yo'q-da. So'rurmagin, ketyapman. Ochin dolgaga. Ha, menga qara. Keyin yozishmalarimizni hammasini o'chirib tashla. Telegram, Instagram, SMS hammasini. Tushundingmi? Ochin dolgagamish. O'lyapman-da o'rgan. Tozalab o'chir. Menga qara, agar ketsam, seni ham tortaman. Bu yog'i gruppavoy degin. O'chir. Mana. Aytgancha. Men kasalman-ku. Voy, kasalman. Voy. Naygirish. Menga qara. Telefoningda nima bor? Shunchalik yonib kuyib gapirding? Tinchlikmi? O'zimizni gap. Hech kim bilmasin. Demak, bu yog'i g'iybatxona. Xo'sh, odamlar bilsa nima bo'ladi? Nima bo'lishini bilmadim-u, lekin точно mahallamizni yarmi ajrashib ketadi. Men yaxshi nom bilan ketmasligim aniq. Sen xavotir olma. Hozir ham mahalladagilar seni yaxshi nom bilan eslashmaydi. Qiziqda, nimani g'iybat qilgansizlar? Nimani emas, kimlarni eshitasizmi? Qo'y xotin, meni jinoyatga sherik qilma. Eshitasiz. Xullas, kunlar bitadi. Xullas, u o'ldi. Xotin, maslahatim, sen hali ketishga shoshma. Menimcha seni biroz qiladigan ishlaring bor. Qanaqa ishlar? Soqqalimi? Menimcha bu soqqali emas. Xotin, shu g'iybat qilish ayollarga nima beradi? Kayf beradi. Assalomu alaykum dadasi. Qayerda yursan? Ishdan kelyapman. Nechida kelishing kerak edi ishdan? 6da. Soat necha bo'ldi? 6dan 5 minut o'tdi. Qaytib hech qolmagin. Kel. Dadasi ovqat qilaymi? Ovqat qilganman. Bor sus. Ha, bo'ladi. Shoshma. Xo'p. To'kasa o'zim suzaman. Dadasi, kiyimlaringiz bo'lsa bering, yuvib qo'yaman. Men bu erkak emanmi? Ha? Erkak bitta gapiradi, tushundingmi? Uzr. Meni ishlarimga aralashmagin. Kiyimlarni yuvib, dazmollab qo'yganman. Unda siz va'dangizda tursangiz, men ham va'damda turaman. Aling. Nima bu? Ha? Nima bu? Nimasan? Mashhurlarni sotmoqchimisan? Uyalmaysanmi xotin? Ha, uyalmaysanmi? Sen bilan oyga $300 kelishgandik-ku, buni yuzi qani? Erkak bo'l. Да мы все дальше живем, курим и пьем. Bu qoldingmi? Bo'ldingmi? Taksi chaqirdim, 3 minutda keladi. Tezlash. Mana dadajonisi, bo'ldim. 1 minutda chiqaman. Bo'le. Bu ammamni buzog'i odam bo'ladimi, yo'qmi? Odamni tugashi, maxluqoti boshlanishi taksi kelib ketib bo'ldi. 2 soatdan beri oyna oldasan. Lekin negadir basharing bir xil.
to'yga boryapsanmi chaplanasan? O'zi onangnikiga boryapsiz faqat. Dadasi, endi pardoz ishi mayda ishda siz bilmaysiz. Hozir maydangni tortimi, maydalanib qolasan. Tircha. Men tayyorman. Keting onamnikiga. Onangnikiga o'zing bor, tushundingmi? Men nima qildim? Aziz erkaklar, ayollaringizni asraylar. U nima xohlasa o'shani olib beringlar. Uni boshingizda olib yuring. Pul so'rasa cho'zmasdan, nozlanmasdan beringlar. Ey! Qisdi. Ovozni xabar jo'nata olmayman. Jo'ra, kechga ko'rishamiz. O'sha kuruk. Davay. Ha, xotin. Ko'zlaring odam tishvor deyapti. Siz yuzingizdan ham nur yog'ilyapti, dadasi. Ha, nima qarayapsan? Urushga tayyorgarlik ko'ryapman. O'zi bor-ku, sen bir xonador bo'lding, bir odamga o'xshab yasholmay qolding. Bolamiz xohlayapti, dadasi. Men aloqam yo'q. Qattiq urmayman. Onamnikiga ketaman. Keling, dadasi. Bitta. Yo'q. Iltimos, bolamiz uchun. Menga qara, yana uraman deb ko'zimga oyog'ingni tiqib olmagin. Dadasi, bu yoqqa o'ting. Qulayda. Faqat sekin. Dadasi, tirikmisiz? Uzoqyotdingmi? Ha, biroz. Qancha? 18 soat. Orada o'lib qoldimikinam deb o'yladim. Rahmat. Yaxshiyam borsan, xotin. Dadasi, Ha, dadasi. ha. Yana bir marta, iltimos. Mana, ish ketishim kerakmi? Iltimos, hech bo'lmasa bitta tishli bolamiz uchun. Shu sani yoki bolamizni muchali kuchukda bor-ku. Iltimos. Pistaklik. Xotin, men ish ketdim. Davay. Shu xotima ketdim dedim. Shu bolamiz tug'ilguncha birinchi guruh nogironi bo'lib qolmasam bo'ldiydi. Bo'pti, ba, qo'limdan ishla. Rostdanmi? Mayli. Onangning bir kuchukda tishladi-ya. Qo'limdan tishlasam, oyog'imdan tishlayapti. Hali bola tug'ilsin, rajjot qilaman. Fireball.